Qisqa e'lon bor ekan, men buni aytib ko'p joyda aytganmizda, janjal to'polon yana boshlanadi. Mana Navroz kelyapti deydi. Navroz majusiylarni bayrami boshlanadi. Internetda ya'ni hamma yo'ni fath bo'lishgan ular, endi shuni hal qilishlari kerak, chiqib olib yozishadi. Ularga e'tibor bermaymiz birodarlar. Bayram masalasida juda katta ilmiy bahslarni ulamolarning shu qadimdan boshlab aytib kelgan gaplarini aytganmiz. Fatvolar vaziyatni o'zgarishi bilan o'zgaradi. Umumiy qoida bu. Agar bir bayram diniy mohiyatini yo'qotsa, ijtimoiy bayram bo'lsa, uni xavfli tomoni yo'q. Ijtimoiy bayram bo'lgandan keyin xohlagan uni ijtimoiy nishonlasa nishonlayveradi. Musulmon odam diniy bayram o'laroq ikkita bayramni nishonlaydi. Qurbon hayiti, Ramazon hayitini. Inshaalloh Ramazon ham yaqin qoldi, hammamizga muborak bo'lsin, yetqasin Ramazonga. Lekin bu bahs qilib tortishib janjallashadigan mavzu emas. Navroz yangi kun sifatida e'tirof qilinadi. Bugun millatimizning milliy qadriyatlari yuzaga chiqadi, halimlar qilinadi, har xil kambag'al, beva bechoralarga tarqatiladi. Buni ijtimoiy bayram sifatida, ya'ni atrof chekamizda o'zimiz uyimizni, ko'chalarimizni toza ozoda qilib tutishligimiz, bahorga nisbatan ba'zi joylarga ko'chatlar ekishligimiz, yaxshi ya'ni o'zimizdan keyin qoladigan bog'larga harakat qilishligimizda to'sqinlik yo'q. Bu mavzularni biroz eslatib ketamiz. Xalqimizni alhamdulillah robbil alamin 95% tushunib yetdi. Gap nima haqida ketayotganligini, biz nima bilan mashg'ul bo'lishimiz kerakligini, hozir qiziqligini sizlarga aytaman. Bir soat gapirdim hozir. Mana shu oxirgi gapni olishadi endi. Mana shu deydi, jumada shuni gapirdi xolos deydi. Yo'q. Men bir soat boshqa narsa haqida gapirdim. Buni u bechoralar ham och qolmasin deb gapiryapman. Buni ishlab, ozgina ishlab olsin deb. Alloh taolo bugungi jumamizni o'z dargohida qabul qilsin.